Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi jinoyat qidiruv boshqarmasi xodimlari tomonidan Yunusobod tumanida pandemiya vaqtida karantin qoidalariga rioya etilishi va aholining tinchligi tumandagi kriminogen holatni o'rganish maqsadida tashkil etilgan ishchi guruh tomonidan tadbirlar o'tkazildi. Dastlab Yunusobod va Oloy dehqon bozorlarida qishloq xo'jaligi mahsulotlarining tan narxiga ta'sir ko'rsatuvchi omillar o'rganilib, bozor hududida sanitariya holati va xaridorlarning kirib kelishida karantin qoidalariga amal qilinishi hamda savdo rastalarining talablarga mos ravishda savdoni tashkil qilish bo'yicha ishlar o'rganildi. Shuningdek, belgilanmagan joyda noqonuniy savdo xizmati ko'rsatayotgan va noqonuniy valyuta ayirboshlash bilan shug'ullanayotgan shaxslarga nisbatan choralar ko'rildi. Shuningdek, tumanda jinoyatchilikning oldini olish borasida fuqarolarning ham ogoh bo'lib hissa qo'shishlari so'ralmoqda. Ular o'z avtomobillarini yo'llarda ochiq qoldirmasliklari, bu bilan avtomashina o'g'rilariga sharoit yaratishlari mumkinligi tushuntirilmoqda. Tadbir davomida tumanda istiqomat qiluvchi ijtimoiy himoyaga muhtoj, imkoniyati cheklangan va ishsiz oilalarga saxovat va ko'mak umumxalq harakati doirasida kundalik ehtiyoj uchun zarur bo'lgan mahsulotlar uyma-uy yetkazib berildi. Shu bilan birga xotin-qizlar yo'nalishida profilaktika inspektorlari tomonidan Milliy gvardiya xodimlari bilan birga mahallalarda notinch oilalar holidan ham xabar olinib, profilaktik suhbatlar o'tkazilib, ularning muammolarini ijobiy hal etish choralari ko'rildi. Shu bilan birga voyaga yetmagan shaxslarning karantin davrida onlayn mashg'ulotlarini qanday o'tkazayotganliklari ham o'rganildi. Ishchi guruh tomonidan olib borilgan ishlar doirasida tumanda tozalash tadbiri davomida internet ijtimoiy tarmog'idagi Telegram messenjerida Massajistki Tashkenta guruhida Samira va Malika ismli shaxslar telefon raqamini joylashtirib, massajni niqob qilib fohishalik bilan shug'ullanib kelayotganliklari aniqlandi. Mazkur holat yuzasidan tegishli tartibda hujjatlar rasmiylashtirilib, surishtiruv ishlari olib borilmoqda. Ishchi guruhning ushbu tadbirlari boshqa tumanlarda ham davom etadi.